Amerikaning yangi saylangan prezidenti Tramp Ukraina bo'yicha yo'nalishni o'zgartirishni allaqachon boshlab yuborgan. Maqolada qayd etilishicha, AQSh saylovlaridan keyin dunyo qarashining o'zgarishi Ukrainada keskin kutilmoqda. Donald Tramp allaqachon Ukraina va Isroilga nisbatan o'z yo'nalishini shakllantirishga kirishgan deb yozadi Bloomberg. Saylangan prezident Donald Tramp 2 oydan keyingina o'z lavozimiga kirishadi, biroq u hozirdanoq 2 asosiy issiq nuqtaga, ya'ni Izroil va Ukrainada AQSh siyosatini shakllantirmoqda deyiladi xabarda. Maqolada qayd etilishicha, AQSh saylovlaridan keyin dunyo qarashining o'zgarishi ayniqsa Ukrainada keskin kutilmoqda. Agentlik Respublikachi Ukraina masalasini 24 soat ichida hal qilishga va'da berganini eslatdi. Material mualliflarining fikricha, Vladimir Zelenskiy o'ziga yaxshi sharoit yaratish uchun allaqachon faol bo'lishga harakat qilmoqda. Ta'kidlanishicha, Trampning g'alabasidan Isroil foyda ko'rishi mumkin. Tramp allaqachon Isroilga Eronning yadroviy dasturiga hujum qilish uchun ko'proq erkinlikka berishni bildirgan. Ayniqsa, Tehron o'z siyosatini o'zgartirishi va yadroviy qurolga ega bo'lishi mumkinligi haqida ishora qilsa, deb ta'kidlaydi mualliflar. 5 noyabr kuni AQShda prezidentlik saylovlari bo'lib o'tdi. Ularda respublikachilardan nomzod Donald Tramp g'alaba qozondi. U 4 yillik tanaffusdan keyin Oq uyga qaytmoqda. Shtatlardan saylovchilar kollegiyasi 17 dekabr kuni saylovchilar xohishiga ko'ra nomzodlarga ovoz berish kerak. 6 yanvar kuni esa yangi kongress tartibi ovoz berish natijalarini tasdiqlaydi. Prezidentlik qasamyoda 20 yanvar kuni bo'lib o'tadi. Ayni damda esa Tramp jamoasi Ukrainadagi mojaroga barham berishning yangi rejasini muhokama qilmoqda.